Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. 4 mart 2026 yil, Ellikqal'a tuman, Qirg'izobod dehqon bozordamiz yana, obunachilar. Mehmonchilik proyektiga o'tib chiqamiz. Kanalga yangi obuna bo'lamiz va layk bosib qo'yamiz. Kechki. Ha, necha bo'ldi kechgangiz? 6000? Hammasimi? Hammasi. Piyozni? Piyoz 2000. Piyoz 2000dan. Turibning? Turib 3000. Riski necha bo'ldi, Bassom aka? 4000. Bog'i 4000mi? Buning ismaloqlar. Malaqa 7000. Kilosi 7000dan. Buning olmalar? Almalar 8, 9, 12. 8, 9, 12. Buning jigari? Jigar 13'te. 13ta. Mana, obunachilar, bunga 8 yirtilammi, yo'qmi? Laykni bosamiz, obunachilar. Fikrlarni kommentariyada kutib qolamiz. Qani? 1 2. Obunachilar, yana bundan yetdim yana. Qani, bir qaytadan yana bir sakkiz bo'lmadimi? Yashirmi? Sog'lom ekanmi? Necha? Sizlarnikimi? Nechada? 1300dan. Yashirmi? Ikkisini 1300dan. Dastlabkina? Qarang, bolam, buni berasanmi, bir 2 kilo bir yeb ko'ring buni. Andalig'ini yaxshi bo'lsa, indigi bolalar ko'proq qaramiz. Sholg'om. Sholg'om, yashir. Andalig'ini. Nomerini aytib ber. 99'dan 456 33 20. Yo'q, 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 yo'q. He, dastlabki. Qalay, patirni yurik buni. Assalomu alaykum. Ha, patir so'radim. Patir chiqibdi-ku. Ha, patir. Qani, bu yoqda ekan-ku. Qani, tandirda yo'qmi? Yana patirlar. Patir, hammasi bor. Yine obunachilar, patirlar uchun yurtdizlar. Qirqizobod bozor yanida bir layk bosib qo'yishni unutmaymiz yana. Ay, bular nechik bo'ladi? Yopib beramizmi? Заказной ham? Yo'q, beramiz, assalomu. Aytsalar. To'y uchun bir tashkil bo'ladi, boshqa. Yopib beramiz? Yo'q. Necha so'm o'zi patir? Patir 10 000, kadi somsa 5000, ismaloq somsa 5000. 10 000. Ismaloq somsa 5000mi? Kadan 5000. Qani? Chiqdi mana, indimang. Nomerini aytib bering esa. 88lik. 88 787 787 09 08. 09 08. Ya. Kapaklar, birinchi sechka somon aka. Necha bo'ldi? Ne bakalari? Dastlabki bor. Dastlabki 2000 dan kapak, shol kapak. Sechka 3000. Bu kubikmi? 3000 dan bu birinchimi? 5000. Buning? Elanga 8000. Lazer 12 000. Dastlabki bor. Bir, bir egi. Nomerini ayting. 99'dan 455 23 42. Dastlabkina ketadi. Buni aytib. Qani, necha bo'ldi piyoz? Piyoz 1800, kashka xaltaga 5800. 5800, 1800. Qirg'izavodni ichida dastlabki bor. Qirg'izavodni ichida dastlabki ketadi. Ha, Xalta olib kerakmi? ha. Yine xaltasini dastlabki Qirg'izavodni ichida bor. Kashka zo'r kashka. Telefon nomer? 95lik 659 43 83. Bu kashka necha? Shu bahomi? Qirg'izobod bozori beringlar. Piyoz qancha? Yetdi-ku. Ha, ketdi. Nechada? 5800 kashka. 5800 dan. Piyoz? Piyoz xaltaga 1700 beraman. 1800 deb. 1700. 1800 aytibsizmi? Dastlabki va Qirg'izobod. Nomer? 88lik 213 82 83. Yashil necha bo'ldi, assalomu alaykum? 1800, mallık 1400. Molliq 1400, bergi 1800. Bular nechik bo'ladi dastlabki? Bo'ladi dastlabki. Kelishsak ketaveradi-ku. Kelishsak ketaveradi. Nomerini ayting. 88 059 06 05. Yine geshirlar. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi geshir? 1800. Geshirlar 1800 bo'libdi. Bularcha? 2000 so'm, rahmat, yaxshi. 2000 so'mmi? Bular 1500. Bular 1500 mi? O'rtanchiga. Bular necha dastlabki bormi? Bor. Nimani ayting? 95lik 570 38 37. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Qani geshir bor ekan hali. Omon bor. Nechadan? 2000dan kilog'i, xaltasi 1600 so'm. Turiblar. Kilog'i 2000 mi? Xalta 1600 mi? Omon. Izi bormi buni? Nechik? Bor, izi bor. Dastlabkina? Dastlabki shu 40 ichida bo'lsa bor. Ha, 40 ichidan kelsak bor. Bor. Nomer. 97dan 095 21 29. Buni ham turiblarchi? Turiblar 2000 so'mdan. Navlagi 4,5. Omonim. Assalomu alaykum. Uzumcha bo'ldi bu. 14 tanmi? Buni ham mandarinlar kattasi, kichkisi. 15dan, 25dan, Bular 20dan. Bu 20 pomidorlarcha bu. 25dan. 25 ta. Olmalar? Qizil olmalar 12dan, ko'k olma 7dan, anor 18. Anor 17 beraman. 17 dan ketadi. Ham sizniki? Piyozlar 1000 so'm. 1000 so'mmi? Salaqlar 5000 so'm. Ismaloqlar 5000 mi? Kilosi. Kilosimi? Ismaloqlarning kilosi 5000 so'mdan ekan. Buni bu kuruplar? Quruqlar 5000 so'm. Bog'i 5000 so'm. Qirqizobod bozor ichidan kelaverishimiz. Karamdan necha bo'ldi? Assalomu alaykum. Karamdan 3dan bo'ldi. 3000 so'mdanmi? Piyozlaring? Piyoza 2000dan. 3,5 oq. Hop, 3,5, bular 2dan. Buning ismaloqlar? Ismalak 5. Kilosimi? Ismaloqlar 5000 so'mdan. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi pomidorlar? 28 ming. Bodringdan? Bu ham 28. Buning bular belgilar ham birmi? Hammasi bir. Yenga hozir. Buni kechga piyozlar? 6000 4000. Kechga 6000 so'm. Piyozning? 4000, oqi 2000 ekan bular. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi olmalaringiz? Olmalar inşallah 7000 berib o'tiribman. Endi olmam 10 000 so'm, endi bular 12dan, 11 shunday. Buning ismaloq. Ismaloqlar 7, 8 bir. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi turiblar? Turklar 3000 so'm. Karam ham 3000 so'm. Keram ham 3dan. Sopilgan narsalar bor. Uydan borib olsalar ham bo'ladi. Garantiyali. Qirqizobodniki. Sopilganmi? Uydan ko'lab ham beramiz. Havo. Uydan ko'zlarda ko'lab ham beramiz. Sopilgan yine hammasi. Sopiq narsalar yine. Sopilgan yerlarni ko'rsating. Hammasi sopilgan yine. Shunda uydan ham beramiz. Uydan ko'lab garantiyasi bilan beramiz. Yerda shaptollar bor. Chalili shaptoli yumurtli bo'ladi. Nomerini ayting. 99lik 680 03 23. Shunda sopilgan uydan ko'ylab olsam bo'ladi. Qirqizobodniki obunachilar ikkinchi bekatda bo'ladi. Yana telefonlashib boraverasizlar. Ha, tuxumcha bo'ldi bu. Assalomu alaykum. Tuxum 50 000 so'm, rahmat. Shunisiz 50 mingmi? Buning mosh Mosh 16. turibning Tulib 3000 so'm. yashir. Yashir 2000dan. Yashir 2000.